Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Studiyada Umidjon Shokirov. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan belgilab berilgan raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi doirasida ichki ishlar organlari negizida situatsion tahliliy markaz ishga tushirildi. Markaz faoliyati bilan yaqindan tanish uchun davlat rahbari manziliga tashrif buyurdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu yerda amalga oshirilgan ishlar, loyihaning maqsadi va uning doirasida kelgusida bajarilishi zarur bo'lgan ishlar bilan tanishdi. Dastlab mamlakatimiz rahbari uchun ichki ishlar organlarida yagona platforma asosida zamonaviy axborot texnologiyalarini tatbiq etish hamda raqamlashtirishning ustuvor yo'nalishlariga bag'ishlangan taqdimot o'tkazildi. Markazda mamlakatimiz rahbari tinchlik va osoyishtalik xalqimizning eng katta boyligi ekanligini ta'kidlab, yangi tizimni samarali yo'lga qo'yishda malakali mutaxassislar tayyorlash, ya'ni IT sohasida tajribali kadrlar masalasi dolzarb vazifa ekanligiga alohida urg'u berdi. Prezidentimiz ta'bir bilan aytganda joriy etilayotgan yangi tizimning vazifalari markazdan tortib eng chekka hududlarda ham bir xil amalga oshirilishi zarur. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad esa sohada inson omiliga chek qo'yib, korrupsiyaning oldini olishga qaratilgani eng katta ahamiyatga ega dedi davlatimiz rahbari. 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan hamda ichki ishlar organlari xodimlariga yanada qulay sharoit yaratish maqsadida kuni kecha Ichki ishlar vazirligiga qarashli JAR sport sog'lomlashtirish markazida savdo yarmarkasi tashkillashtirildi. Ichki ishlar organlari xodimlari va kompleksga tashrif buyurgan fuqarolar uchun uyushtirilgan 2 kunlik yarmarkada xaridorlarga oziq-ovqat mahsulotlaridan tortib, kiyim-kechaklargacha savdo qilish imkoniyati yaratildi. Yarmarkada ichki ishlar organlari xodimlari va oila a'zolari uchun hamyonbob arzonlashgan narxda oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak, turli go'sht mahsulotlari, sut va sut mahsulotlari arzonlashgan narxda sotilmoqda. Buning uchun katta minnatdorchilik bildiramiz. Bu bizani xodimlarimizni ijtimoiy himoyalash maqsadida tashkil etilgan tadbir. Bundan juda xursandmiz. Kompleksga farzandlarini turli to'garaklarga olib keluvchi ota-onalar ham yarmarkadagi mahsulotlar, kiyim-kechak va velosipedlarning narx-navolari bilan tanishib, o'zlari uchun zarur bo'lgan mahsulotlarni sotib olishdi. Yarmarkada ishtirok etayotgan sotuvchilar ham ularga bildirilgan taklifdan mamnun. 15 yildan beri halol kalbasa mahsulotlarini elimizga taqdim etayotgan Shuhrat aka ham savdo yomon bo'lmayotganligini ta'kidladi. Biz To'xtaniyoz fermer xo'jaligining mahsulotini olib kelganmiz. Toza, halol, pokiza, yengi mahsulotlar arzon sifat narxlarda olib kelganmiz. Arzonga nisbatan 10% arzon. Mahsulotimiz mana go'sht mahsulotlari bor, mana kurka mahsulotlari bor. Kapchonni kalbasalar hammasi go'shtli bizada. Baryonni kalbasalari ham bizda yaxshi, sasiklarimiz ham yaxshi. Hammasi toza go'shtlardan, toza mahsulotlardan qilingan mahsulotlarimiz. Bayramni ko'tarinki kayfiyat hamda to'kin sochilikda o'tkazish uchun bu kabi yarmarkalar deyarli bo'sh vaqti bo'lmaydigan soha xodimlarga ayni muddao bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Tizim fidoilari uchun yanada qulay sharoit yaratish borasidagi ishlar doimiy ravishda olib borilmoqda. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan 5 kilogramdan ortiq giyohvandlik vositalarining savdosiga chek qo'yildi. Yuzaga kelgan holatda muqaddam sudlangan 55 yoshli shaxs 2 nafar o'smirni o'z qing'ir ishlariga sherik qilgan. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlaridek 55 yoshli fuqaro 2 ta 19 yoshli o'spirinlardan foydalangan holda navbatdagi jinoyatga qo'l urdi. Ilgari ham 2 marotaba jazoga tortilgan ushbu shaxs o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, narkomaniyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan 2022 yil 28 aprel kuni soat 15:30 larda Urgut tumanining Galabotir mahallasida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda xaridor sifatida ishtirok etgan shaxsga tumanning Mo'g'ol mahallasida yashovchi 19 yoshli yigit 300 AQSh dollari va 3 million 300 ming so'm pul evaziga taxminan 20 gram geroin giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida
19 yaşlı o'spirin ushbu giyohvandlik moddasini shu mahalladagi 55 yaşlı tanishidan olganligini ma'lum qildi. U yashash xonadoniga yashirib qo'ygan 1,5 kilogram geroin, 2 kilogram opiy, 1 kilogram gashish va 2 kilogram marixuana hamda yashash uyining oshxonasiga ko'milgan 200 gram opiy va 100 gram geroin giyohvandlik vositalarini taqdim qilgan. İkkovlon o'zlarining qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlik yumushlariga transport vositasiga ega bo'lgan yana bir o'spirinni ham jalb qilgan. Xullas yoshi ulug' kishi bu ikki yigitchani giyohvandlik moddalari oldi-sotdi ishlariga aralashtirgan va ular ham bu ishlarda yaqindan yordam berib kelgan. Olingan ma'lumotga ko'ra, ushbu giyohvandlik moddalarining barchasi 55 yoshli fuqaroga tegishli ekanligi aniqlandi. Uning ham yashash uyi va yordamchi xo'jaliklari tekshirilganda taxminan og'irligi 3,5 gram bo'lgan opiy giyohvandlik moddasi topilgan. Tadbirda xaridor sifatida qatnashgan shaxsga giyohvandlik moddasini sotib olish uchun berilgan pullar evaziga 20 gram giyohvandlik moddasini sotgan vaqtida jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan dalili ashyolar bilan qo'lga olindi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida giyohvandlik moddasi bilan ushlangan shaxs o'z ixtiyori bilan yashash xonadonida saqlab qo'ygan giyohvandlik moddalarini o'z ixtiyori bilan topshirdi. Bundan tashqari hozirgi kunda viloyatimiz hududida narkotrafik vositalarga qarshi kurashish bo'yicha tezkor ma'lumotlarimiz mavjud. Ushbu tadbirlarni amalga oshirish borasida tezkor ishlar amalga oshirilmoqda. Ilgari 2 marotaba sudlanib, tegishli jazoga tortilgan va bulardan to'g'ri xulosa chiqarmagan ushbu shaxs hali 10 gulidan 1 guli ochilmagan 2 o'spirinni ham o'z domiga tortib ketdi. Afsus, kelgusida ulardan ne insonlar chiqishi mumkin edi. Endi bu tamg'a ular gardanida uzoq vaqt osiqliq turadi. Ogoh bo'laylik. Namangan viloyatida pulga muhtoj ayollarga qarz berib, so'ng uning foizlarini oshirib, ayollarni millionlab summaga qarzdorga aylantirib kelayotgan uyushgan jinoiy guruh a'zolari qo'lga olindi. Navbatdagi lavhada shu haqda so'z boradi. Qarzdor ayollarga tazyiq o'tkazish, berilgan pullarni chidab bo'lmas darajadagi foizlar bilan qaytib olish, qaytarilmagan har bir kun uchun 2 hissa pul talab qilish. Namangan shahrida shu kabi jinoyatlarni sodir etib kelgan uyushgan guruh qo'lga olindi. Mazkur guruhning harakatlariga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rab Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilgan 3 nafar ayolning har biri dastlab bir necha 100 AQSh dollar miqdorida qarz olishgan. Keyinchalik esa bu qarz bir necha ming AQSh dollariga aylangan. Ozgina pul kerak bo'lib, bitta o'rtog'imga aytdim, mana shunaqa pul kerak desam, ha bo'pti, hozir pul topamiz. Bitta opaga telefon qildi. O patki ha bir kishi bor. Ajdaniga nasib beradi, pul beradi yo telefon beradi, ammo birga bir beradi. Na pul o'ta muhimligi uchun opanga bordik. Uni ismini ham bilmadim, otini ham bilmadim. Lekin pul vaqtida berasanmi dedi. Haftalik beraymanga dedim. Ha bo'pti 400 dollar, 400 AQSh dollari berdi. Haftasiga 800 mingdan berishki, u opa o'tada turib 500 ming so'm o'ziga to'la oldi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin pulim hisob kitob qilib bering dedim. Hisob kitob qilib bergandan ki meni bera olmaganlarimda daftarga yozib, bugun 101 million pul berishim kerak, bera olmasam 200 dollar qilib daftarga yozib yurib, akasidan olib, undan-unga, bundan-bunga bo'lib men qarzga kirib ketdim. Guruh vakillari o'ylab topgan tizim orqali pulga muhtoj ayollarga dastlab o'zlarining murakkab shartini bildirmagan, yakuniy hisob-kitoblarda esa qarzdorlar berish kerak bo'lgan mablag' bir necha barobarga ko'paygan. Ayollardan biri 600 AQSh dollari evaziga 36 million so'mgacha qarzdorligidan xabar topgach, uni 20 million evaziga yopishga kelishadi. Mazkur pullarni qo'lga kiritgan guruh esa qolgan mablag'ni talab qilishda davom etadi. Oxir oqibat ayol o'z joniga qasd qilishga ham uringan. O'zimni jonimga qasd qilib, doğru ishdan menga terpeliligi o'tmaydi, boshqa qilmaydi. 36 million pulni yopat, yopasa, yopmasam bunaqa terpelik menga o'tmaydi dedi. Men ilojim yo'q edim, tetilib bir shopadan 20 million pul olishga majbur bo'ldim, olib yopdim. Yopdi deb manda olishdi, lekin u yopilmagan ekan. 2 kundan keyin o'tgandan keyin qolgan summani talab qildi 14 millionni. Men aytdimki, yopildi deding-ku, men qaydan olaman 14 million desam, bu haftalikni ham hisob qilib, ya'ni o'zini daftariga hisob kitob qilib, meni yana 16 million qarz chiqarib qo'ydi. Gapirmaydi, gapirmaydi. Vaqt chiqmaydi o'g'lingiz.
Beni oraya öldürüp koyalım. Ne ödeceğim? Şöyle zülüm getir kosme. Koyacağım. Bıptı hop. Akırgı madde imkan vereyim. Buldu. Koyacağım. Uyuyacağım başını yiyemez. Senin başını yiyemez. Karap duracağım. Tamam mı? Bana şu maaşın tekrar ne zaman? Ne kadar imkan koçunu? Zavutlu. Buldu mu? Yok. Pülü yok ki. Ne yok? Yok de. Bugün kaç tıklı geleri ona karşı. Ne maksat diyen göper buldum maksat ne mi? Ha hozu beri varam ha şen hal kılıttım ha. Ha böyle değil bu ne zaten başta zönüyüm lan billeki. Uyum da durunma pülüm ne kellerim böyle o. Qaydan olib beraman pulim yo'q bo'lsa nimamni sotay bor qo'lingdan kelganini qil o'ldir meni qamat nima qilsan qildi baqirib yig'lab to'plan qildim keyinam meni uraman deb bolamni ko'rmanda ushlab oldim qo'lim meni uraman deb bunaqa devorimga qo'lini mashdan urganda qo'li сразу birdan bo'ldi voy voy deb baqirdi qo'lini mana pulim topasan bugun seni har xil haqoratli so'zlar bilan sizlarni oldingda aytgan xijolat qilaman onangni qonim tutdi birasiz Suptu haqorat qildi. Bolam yig'laganiga chidab tura olmadim. Uchgan guruhning 4 nafar a'zosining har biri muqaddam sudlangan shaxslar bo'lib, ular asosan telefon apparatlarini qarz evaziga berib, o'tgan har hafta uchun qo'shimcha pul to'lashni talab qilishgan. Agar belgilangan vaqtda pullar qaytarilmasa, o'ldirish bilan qo'rqitib, ruhiy ta'zik o'tkazib, tovlamachilik qilib kelishgan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi, Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, odam savdosiga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda mazkur guruh a'zolari qo'lga olindi. Ushbu holat bo'yicha tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularning harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish maqsadida xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlari va qorovul qo'shinlariga qarashli harbiy qismlar hamda umumiy o'rta ta'lim maktablari bilan hamkorlikda muddatli harbiy xizmatchilari va maktab o'quvchilari o'rtasida Humo nomli sport musobaqasi tashkillashtirildi. Musobaqani mas'ul rahbarlar ochib bergandan so'ng bellashuvning 4 ta asosiy bosqichi ishtirokchilarga tushuntirildi. Yoshlar o'z jismoniy imkoniyatlaridan kelib chiqib sportning turnikda tortinish, shaxmat va shashka, yosh mergan va harbiy estafeta turlari bo'yicha guruhlarga bo'linib kuch sinashdilar. Sport musobaqalari shaffof, adolatli va eng asosiysi murosasiz bo'lib o'tdi. Jarayonlarni esa malakali mutaxassislar sinchkovlik bilan kuzatib bordilar. Sport musobaqalarida harbiy qismga tashrif buyurgan mehmon jamoalar o'zlarining jismonan yaxshi chiniqqanligi, muddatli harbiy xizmatga tayyorligini musobaqalar davomida ijobiy natijalari bilan ko'rsata olishdi. Bellashuvlar so'ngida a'lo va yaxshi ko'rsatkichlarga erishgan 1-, 2- va 3- o'rin egalari vazirlik rahbariyati tomonidan kubok, faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Tadbir yakuni esa Ichki ishlar vazirligi xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha qo'shinlari va qorovul qo'shinlari orkestri bilan hamkorlikda tashkillashtirilgan konsert dasturiga ulanib ketdi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Osoyishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.